Haftaning juma yo'l harakat xavfsizligi targ'ibot kuni doirasida Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan joylarda targ'ibot tadbirlari amalga oshirildi. Ichki ishlar vazirligi Jizzax akademik litseyining o'quvchilari ishtirokida yo'l qoidasi umr foydasi, unga amal qilish, har bir harakat ishtirokchisining vazifasi mavzusida targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan o'quvchilarga sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining asosiy sababları, haydovchilarning befarqligi oqibati, piyodalarning belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tishlari turli ko'ngilsiz hodisalar sodir etilishiga sabab bo'layotganligini keltirib, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlik bo'yicha kerakli tavsiya va ko'rsatmalar berildi. Juma yo'l harakati xavfsizligi targ'ibot kuni doirasida Jizzax shahrimizning serqatnov yo'l yoqalarida joylashgan umum ta'lim muassasalarida o'quvchi yoshlar bilan bog'liq sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. Albatta, ushbu olib borilayotgan tadbirlar kelgusida bolalar ishtirokida sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olishga xizmat qiladi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 26 aprel kunidagi ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari targ'ibotini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari Jizzax shahridagi ta'lim muassasalarida yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostida targ'ibot tashviqot ishlarini olib bordilar. Targ'ibot jarayonida maktab o'quvchilariga yo'llarda, chorrahalarda va piyodalar o'tish joylarida harakatlanish asoslari tushuntirilib, ko'chada harakatlanayotganda har bir harakat ishtirokchisi yo'l harakat qoidalariga qat'iy amal qilishligi, o'zi va o'zgalar hayotiga xavf solmasligi ta'kidlanib, o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi.